Barchaga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Kaizo efirda mening befarosat ukam teleshovisi. Hozir men zabt qilyapman. U esa musiqani baland qilib qo'ygan. Nimagadir siz, bo'ldi, sizkinim keldi. Xo'p, menga kimdir nimadir yozyapti. Xo'p. Xullas, men hozir serverda shunchaki aylanib yuribman. Mana bu binoni ham ko'rdim, biroz g'alati ko'rinishda. Mana bu yerda mana binom bor. Men hozir serverimizda igroklar bilan 10 ta igrok mu? Hozir nechta igrok bor? 3 3 7 ta igrok bilmadim. 2 ta vizirga qarshi yoki 1 ta vizirga qarshi urush olib bormoqchi edim. O'sha ta qilsak ham bo'ladi. 7 ta ko'p. Yo'q, o'zi boshlanishida 10 ta qilmoqchi edim. Qachabi yo 20 ta igrok. Qachon naqsh blok? Naqsh blok degani nima bilmadim-u. Xo'p, mayli, kelinglarda o'sha o'ylagan challenge'imni, ya'ni 7 ta igrok, men o'zimni ham qo'shayapman. 7 ta igrok vizerga qarshi. Menimcha zo'r bo'ladi. Xo'p, birinchi navbatda kelinglarda mana shu yerga bitta to'r bo'lchak, menimcha bedrockdan qursak yaxshi bo'ladi, chunki oddiy blokdan qursak agar vizer sindirib chiqib ketishi mumkin. Xo'p, azizlar, mana oradan bilmadim qancha vaqt o'tdi, deyarli qurib tugatdim. Xo'p. Vah, va nihoyat endi ichiga bo'ldi, man kreativman. Ichiga qanaqa kiraman demoqchi edim. Oppo, qorong'ulashdi-yu bu yer. Xullas, hech qanaqangi fakel qo'yib o'tirmadim, просто night vision berdim. Manimcha unchalik katta emas. Yaxshi, yaxshi, zo'r. Vizer bo'lsa, mana shu yerlarda uchib yuradi va bilmadim. Buni oqibati nima bo'ladi? Lekin hozir men bu yerga igroklarni chaqirishim kerak. Hammasi zo'r bo'ladi manimcha. Xo'p, men hozircha mana bu yerga shisha qo'ydim. Bilmadim, shishani sindirib chiqishi ham mumkin. Xo'p, hozircha mayli, spam qilib ko'raylik, qani nima bo'ladi? Pro o'yini bormi? Barcha igroklar igroklar kamaydi, 5 dona, 5 kishi ura olmasa kerak. Hammayli nezirlikdan branya beraman hammaga. Xo'p, mana igroklarimizni hammasini chaqirdim. Yana bir kishi qo'shildi, 6 kishi bo'ldik. Ana u yerda yarim tayyor vizer turibdi. Hozir urushamiz. Xo'p, men bularga qanaqa broniya bersam kerak? Nezirlikdan broniya beraman hammasiga, zo'r bo'ladi. Xo'p, hozircha nimagadir men igroklarga shit ham berdim, juda g'alati holat. Mana menda ham bor hammasi va 29 tadan tabaka berdim hammaga. Hammasi chotki. Yana nima bersak bo'ladi? Menimcha kamon bersak zo'r bo'ladi. Hammaga kamon va taykonlar shunda joy bo'ladi. Ochiq aytsam hozirdan men qo'rqyapman, urib bilamizmi yo'qmi buni? Xo'p, azizlar, men bularga nafaqat kamon, paykon, balkim 5 ta o'qitilgan olma, oltin olma va 10 ta oddiy oltin olma ham berdim. Hozir hamma tayyor bo'lsa hozir boshlasak ham bo'ladi. Kimdir otishga ulguribdi. Ajoyib. Eng g'alatisi shundaki, nimaga men bu yerga shisha qo'yganman? Axir hech narsa qilisha olmaydi-ku. Hozircha tayyor emas. Oxirgi nimani qo'ysam bo'ldi. Qilich bermadim. Topor qilichi, yo'q, topor uroni qilichdan ko'ra ko'p u. Bor yaxshi-ku. Topor taqishku deb yozibman. Mayli, hammaga bittadan qilich bermasam bo'lmaydi menimcha. Xo'p, azizlar, barchaga qilich ham berdim. Mayli, ketsa boydan ketdi va oxirgi cherepni qo'limda ushlab o'tiribman. Osib qo'yamiz va jangni boshlaymiz. Shitga ketyapti-yu. Так. Mana. Yotdi. Shoshma. Yetalama mana. Nima kerak senga? Menimcha bu igrok qo'rqyapti. Yana bilmadim. Xo'p, mana vizer ham chiqdi. Qarab qayt. Barcha tayyor bo'lsa, o'yinni boshlasak bo'ladi. Chet. Aytdim-a unga orqaroq qayt. Nimaga manga? Yo'q, mana shu admin bo'lsa kerak, manga yopishardi. Boshlanishdan. Hozircha fronti qari tekkani yo'q ekan. Ha, mana endi tegdi, mana endi tegdi. Olma yeb olamiz. Manimcha musiqa, o'z musiqa. Bo'lib ketmasam bo'lgan, mana endi chotdi. To'xta, to'xta. Ha. Ha, musiqa nima pas. Mana endi o'sha. Ya, bular ancha jonni ketkazishdi, mana shu yerdan o'tsam. Tugandim. Xo'p. Samo qaldi zo'r. Lek
lekin bu biroz menga yoqmayapti chunki tepada o'tirib patinlayapti. Nuqul mani ortimdan qo'layapti. Deyarli bironta o'qib tegmayapti lekin ba'zi. Mana bularga farq yo'q. Turgan joylarida hammasi katta deb o'tiribdi. Aylanib aylanib o'shilar. Bir qiziqroq. Mana sanga. Mana sanga. O'qlar tugadi yuruqlarimizni. Ana endi nima qilish bilishmayapti. O'q kamera mana 29 tadan. Zor bo'lardi. Yo, vaqt bo'lsa ovqat ko'p bergan. 29. Ana qanday mumkin bilmadim. Hop, shu yerdan turib ko'rib bo'lmaydi. Urib bo'lar ekan, bitta sakrab ketsa bo'lardi. Mana. Shu yerdan yo'q shunday qaramlar. O, mana tu, uringlar. Qaytib ko'tarilib ketdi. Nima? Ajal yo'q, prema sizga bostirib kelar. Mana sana qo'rqmayapti, guruhlar. Nima? To'g'ri, darro o'zimizga juda ko'p o'yin berganmiz. 5 ta o'qtirgan, 10 ta oddiy o'qtirmagan oltin olma, yana 29 ta tabaka va kayzo xalot yo'q, kayzo xalot bo'lmadi. Kayzon xalot bo'ladi. Xo'p, va nihoyat kim oldi bilmadimmi, dropper manavi igrok olgan bo'lsa kerak, Mirshohid. Bironta adashmasam qurbonlar yo'q. Hozircha men ko'rmayapman. Nechi kishi edik o'zi boshda? 1 2 3 4 5 kishi. Men bilan 5 kishi. Ha, mana ajoyib. Mirshohid degan igrokimiz o'yinni yuti desak ham bo'ladi. Qo'lida Wizard Stalpon o'tiribdi. Nezer savat, tushing. Mayli azizlar, birinchi raund juda oson bo'ldi menimcha. Shuning uchun men 2 ta vizer qurdim. Hozir bular bir-bir bilan urushib ketmasa bo'ldi. Va biz hozir 2-chi raundni qilishga tayyormiz. Shuncha igrokimiz va u bizga mana bunaqa ik qochib tur. Ixalikov. Qaysi o'qishni bilmaydi demanglar, prosta qanaqa o'qiladi? Ixalikov. Ayxaliqov, короче. İkincisi bo'lsa, ikincisi qani. Mana Andrim. Bunda o'shita bor edi, bu demak vafot etgan. Xo'p, mayli, hamma tayyor bo'lsa, 2-chi raund boshlasak bo'ladi. Qochib turinglar. Yo'q deydi. Zashtasi yo'q uchun yo'q deydi. Xo'p, mayli. Bu safar men azizlar tepani pastroq qildim, qochib ketmasligi uchun vizerlarim, ya'ni ko'p baland chiqmasligi uchun. Va bu safar o'ylaymanki Это сейчас. Блин, да, ахмах я три. Не могу на джон, ёгну, да? Что, ба? Но более оттуда я рада, блин. Ага, джон, бомаса, не маха. А он не делал. Пач. Кере. Сейчас вот ты поговорим. Ад, бомас, не кере, где? Yo, ikkitasi baribir ham qiyin ekan. Boshida o'yladi, men juda oson bo'ladi. Manda ikkita kamon. Ana undan olgan bo'lsam kerak. Nima? Mana sanga. Siz kuyapsizmi yo'qmi? Bizham vafot etdi. Kayzo bir o'zi qoldimi? Nima bu? Qoramiz. Bularni qanaqa qilib bir-birini o'ldirish kerak? Ot, erkaksan ot. Xo'p, biroz qo'y, yo'q, ana yerda Mirshoh qolgan. Gap yo'q Mirshoh. Va u yo'q, tirik hozircha, tirik. Yugurishni maslahat bergan bo'lardim bu igrokimizga. Prosta tak kafe bo'lib turibman. Nima qilar? Qayna. Ram yomon vizer ekan. Xo'p, shunda bittasini o'ldiraylik. Bolani ishdan jonga. Mana. Maka bir bitasin joni to'liq. Bo'lsa, kam. Ha, jon to'ldiryapti. Kayzo qoching. Hozir vafot etasiz bo'lmasa. U. Yaltirayapti mana bu yerda jonni to'ldiryapti. Yo, shoshmang. Bu jon umuman ketmagan, mana shuncha urushiga qarang. Qarang. Kayzo vafot etdi. O'zim jonimga qaramaman. Abba, Kayzo vafot etdi.
İkinci round qızıroq bo'ldi, lekin afsuski mag'lub bo'ldik. Boshdan o'lgandan keyin o'zi bo'ldi. Nima qila olmadim? Nima deydi? O'zim tutib tura olmadim. Biz arenamiz qayerda qoldi endi, obbo. Xo'p, mana biz arenamiz, mana bu mani optim bo'lsa kerak bilmadim. Nariga igrokimiz Xamir Shohid ham mana Wizer Stal olgan bola. Bu ham vafot etgan, shuncha narsalari bor ekan. U bunda ikkita shuni. Nichosi? A, demak kimningkindir olgan. Bular seni bilmasdan nimalardir otyapti. Nahot pastdagi baliqlar o'rayotgan bo'lsa turgan joydan. Xo'p. Xo'p, tufladi va pastga o'tmadi. Shunchaki deb o'lishga kirib ketdi. Demak, bular bir-biri bilan agressiya qilmaydi. Faqat igroklarga gapirishar ekan. No, nafaqat igroklarga, baliqlarga ham. O'tgan safar men challenge qilganimda, oxirgi challenge'imda adashmasam, Wizer spam bo'lgandan keyin hamma baliqlarni birma-bir urish boshlangandi. Jinniga o'xshadi. Ma'lumligan 3 ta Wizer qilamiz deb, yo'q, 2 tasi ham bizga yetib ortar ekan. Xo'p, nima ham degan bo'lardim. Ko'rmayapti. Barchaga tomosha uchun rahmat. Afsuski serverimizda hozir faqat 4 dona igrok bor. Agar ko'proq igrok bo'lganda, agar ko'proq igrok bo'lganda balkim yutardik Wizerlarni. Yana bir marta. Bo'ladimi? Qo'shib ketsak bo'ladi, nima shunaqa qilib. O'qlar tegmaydi, shunchaki dubla qilib aylanib yurman masalan. Oldidan kerak bo'lsa o'taman. Ko'rayapsan? Juda oson. Lekin igroklarimiz nimagadir yo'q jon bilan taylarga boradi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tushundim. Yo, ba'zida tegadi, ba'zida tegmaydi. Barchaga tomosha uchun rahmat. Azizlar, agar sizlar ham mana shunaqa challenge'larimda qatnashish niyatlaringiz bo'lsa, sizlarni ham bemalol serverimga kirishingiz mumkin. Serverga kiring va kuting mana shunaqa challenge bo'lishini. Mana masalan, hozir soat 12 deyarli 4 dona igrokimiz bor. Agar ko'proq igrok bo'lganda, yaxshiroq challenge qilgan bo'lar deydi. Atak hozirgisi ham yomon emas. Birinchisini вообще flawless victory yutdik adashmasam, bironta qurbonlarsiz. Ya'ni bu degani umuman qurbonlarsiz chistaya pobeda deydi-yu. Sof g'alaba. Mana bu kim uyi ekan? Ochig'ini aytsam, uchastkaga gap yo'q. Prosta tak shedevr desak ham bo'ladi. Vau. Rozvishga qana qilib taxlagan bilmayman-u. Ajoyib. Bu buni Ketdi. Nima bu? Eşik qo'yib tashabdi toba. A, bu javon, ya'ni shkaf tipi. Yomon emas. Ajoyib. Sunduqlari bo'mbo'sh. Xaligidek. Xo'p, o, nezirik yasash uchun set yasabdi o'ziga. Yomon emas. Nimagadir shishalari u tomonda ham, bu tomonda ham, adashmasam, ikkitadanmi, bittadan yetmaydi. Gullar qo'yib tashabdi. Yomon emas. Odamlar yashashi nimasini biladi, qadrini biladi, jonini, huzurini bilishadi. Shunaqa chotki uchastkalar yasagan. Bu yerda esa o, suvni ustida. Mana bunisi yaxshiroq. Lekin sizning poyasi unchalik yaxshi emas ekan. Prosta tek chiqib bilmaysiz. O, qaranglar, dizaynni qaranglar, stilni qaranglar. Xo'p, me'morchiligimizning yuksak asarlaridan biri. Pastachi, pastdan xuddi shunday. Hatto ana u abbo, qanaqa server bu o'qimaydigan hech kim chatni nimaga o'qmaydi? Men o'qiyapman. Dreamman. Xo'p, bu bolaga nima kerak bo'ldi, aytinglar. Chiqib ketdi. Prosta tak chiqib ketdi. Xo'p, nima yozgan ekan? Afsuski, menda chatda tepasi yo'q, Kaizo TP. Kaizo TPB. Bu oddiy vizualni server. Ya'ni biz hozir hech narsa qilmayapmiz. Agar biror narsa qilganimda, men teleport qilaman hammani. Qanday qilib chiqadi bu shaytonxonadan? Xo'p, bu yer ochiq ekan. Ha, mana Dreamjon keldi-da. Xo'p, bu bolaga nima kerak bo'ldi? Bilmayman, nima kerak? Sen o'qiganlardan nima foyda? Menga aytdi. Qani nima deydi shu bola? No. Dardingni ayt, nima kerak? Qaranglar, jim turadi. Nima maqsad sizni TP qilganimdan, brat? Nima maqsad? Yetara to'g'ri qilasan. Nima maqsad bu bolani tepa qilganimdan? Gapirmaydi ham, yozmaydi ham. Yana nima emish? Hech kim chatda o'qiydi. Yana qiling. Bu boshqa igrokga yozyapti, eslash to'g. Yo'q, qanaqa men 3 ta igrokka 1 minut kreativ, 5 minut. 1 min kreativ, 5 min. Gapni to'g'ri yoza olmaydi yana. Nima emish? Qanaqa server bu? Hech kim o'qimaydi. Nima degani? 1 min kreativ, 5 min. A, 1 minutlik kreativ 5 ming so'm bo'lsa kerak balkim. Bilmadim qanaqa qilib kreativ beradi yoki 1 minglik kreativ 5 ming.
Menimcha kreativ bering demoqchi, lekin 1 minutmi yo 5 minutmi? 1 minut kreativ bering 5 minutga. Men ham yo o'zim kreativ emasman, brat. Kimdir mana bu yerda zinapoy qo'ribdi. Yomon emas. Mana bu ham chotki uy. Uncha uy deb bo'lmaydi, shunchaki qum soat shaklida qurganman. Xuddi bir hayotimiz vaqtdek o'tib ketyapti prosta tak degan ma'noda. Lekin eshigi bitta, tepaga chiqadigan yo'llari yo'q. Va xonalar aro yo'llar bor. Buzmaydigan bu qol tepa tepa. Hop, vot mana shu bolaga mandan nima istaydi? Tepa qilamiz. Hop, nima kerak biroz? Vot nima kerak? Vot nima kerak? Vot gap. Mana. Yo, chiq tepaga yer toba. Hop, bu bolaga nima kerak? 5 minut. A yo, kreativ berilmaydi. Kreativ so'rayotgan ekan xalitdan beri. Yo'q, kreativ bermaydi, chunki bu vijivani server. Kreativ manda hatto kreativ yo'q. Mashita bor manda kreativ. Kreativ bo'lsa mana bunaqa binolarni qanaqa qurasan kazo. Yo, men tipa admin sifatida kreativ bor. Igroklarda birontasida kreativ yo'q. Vot birontasida. Faqat challenge'larda kim tirik qolsa, olgan narsalarni o'ziga qo'yapman-da, udal qilmayapman. Yo'q. Kreativ serverim bor. Agar kreativ xohlasanglar, o'sha yerga kiringlar. Bu Vijivani server. Suvni ustiga mana qaranglar, tagda suv bor deshmasam. Ikkita pastda bo'lsa kerak. Xullas, suvni ustiga men shunchaki yer qo'yib tashlaganman-da, igroklarga va daraxt o'sirganman. Bemalol o'zlaringizga uy quringlar. O'zma igroklarga mana bunaqa g'ish, tak, daraxt, beryoza hammasiga va shisha berganman. Hammasiga, vot kim kirsa berganman prosta tak uy qurishga. Va ustiga hamma joyga daraxt ekib tashlagan bog'bonga o'xshab. Bemalol sindirib o'zlaringizga quringlar deb. Eng qizig'i hozir aytaman. Sal narroq bo'lsa bu igroklar sehrli braniya bering unda. Yo'q, braniya ham berilmaydi. Qaranglar, sal narroq bo'lsa mana bu yerdan normalli Minecraft boshlanadi mana. Chotki Minecraft butondan suv ekan. Yo'q, shu yerda bu mir, oddiy mir. Bu yerda mir boryapti. Shunchaki okeanni o'rtasiga spawn bo'lgani uchun shu yerda tekislab tashlaganman bo'ldi. Bu yer cho'l ekan. Temple ham bor. Temple bor. O, kimdir kelibdi. Mana bu igroklar o'ynashi biladi, nima qilishi biladi. Yana chiqib ketdi bu yo'g'imiz. Nimadandir norozi bo'lib, nimadandir xafa bo'lib, xullas bu yerda shaxta bor ekan. O, yomon emas. Afsuski bu Minecraftimiz 1.16.5 versiyasida qurilgan. Bu yerda Warden yo'q. Bo'lmasa hamma igroklarni kirishini kutardim-da, Warden bilan urushtirardim. Mayli azizlar, barchaga tomosha uchun rahmat. O'ylaymanki, bunaqa challenge'lar yana bo'ladi. Umuman olganda sizlar kommentariyalarga yozinglar, qachon vaqtlaringiz bor. O'shanga qarab challenge qilsam zo'r bo'lardi masalan. Kimdir ertalab vaqti bor, kimdir kechqurun. Menga ko'p podpishchilarim yozdi, ertalab kiring. To'g'ri, ertalab kirganimda adashmasam 9 tami 10 ta igrok bor edi. Bemalol qanaqadir challenge qilsak bo'lardi. Qanaqadir urush desam bo'ladi, challenge vobshe boshqa narsa. Kechqurun kirsam agar unchalik igrok bo'lmaydi. Kam bo'ladi. Bilmadim nimadan. Shuning uchun men ertalab qilgandim. Bilen, bar Minecraft yoqtiraman, qaranglar. Vobshe chotki, hamma joyda konlar. Bambukmi bu? Yo, suv ekan, suv, tochin. Xo'p, mayli azizlar, barchaga xayr.